Maktab muqaddasdir yo'q, chunki inson ilk savodini o'sha yerda chiqaradi. Inson necha yoshda bo'lmasin, qaysi kasbda, qaysi lavozimda ishlamasin, baribir o'zi o'qib tahsil olgan maktabga o'quvchiligicha qolaveradi. Beruniy tumanida joylashgan 64-chi sonli maktabni 1984-chi yilda tamomlagan sobiq o'quvchilar oradan 40 yil o'tib, bugun maktabda sinfdoshlari bilan diydorlashdi. Qadirdon sinfdoshlar dastlab o'zlari o'qigan, ta'lim olgan maktab dargohiga mehribon ustozlari bilan birga tashrif buyurdilar. Maktab bag'rida jonajon ustozlar va qadrdon sinfdoshlar sinf xonalariga kirib, maktab chog'laridagi hayotini eslab suhbat qurdilar. Shuningdek, ular maktabda ayni vaqtda tahsil olayotgan o'quvchi yoshlar bilan ham uchrashib, o'zlari o'qigan davr bilan hozirgi vaqtda yoshlarga yaratib berilayotgan imkoniyatlar haqida so'z yuritdilar. Shuningdek, o'zlari o'qigan sinfxonada maktab davrlarini xotirlab, samimiy suhbatlar qurdilar. Albatta, bolalik xotiralarini eslash insonni bir zum bo'lsa-da o'sha vaqtlarga xayolan qaytishga undaydi. Darhaqiqat, 40 yil oldin bir maktabda, bir sinfda o'qib, ta'lim olgan sobiq o'quvchilarning bu uchrashuvi yana bir yorqin xotira bo'lib qoldi desak, aslo adashmagan bo'lamiz.